Tez tug'ib bola chaqadan chiqib keyin o'zi uchun yashash kerak, karyera qilish kerak. 2 yoshni o'rim debdilar. Qaysi tuqqan ona o'zi uchun yashagan? Sizlarga savol. Otalarni bilmadim. Qaysi ona bola tug'ib turib o'zi uchun yashagan? Aqli past bo'lmasa, narkoman bo'lmasa, yana bir ikkita o'lib ketmasa, o'zi uchun yashamaydi. Faqat farzandlari uchun yashaydi bir umr. Tavba, o'ylantiradi, javob bering, o'ylab gapiringlar. Ota-onamiz hali biz uchun mana o'zi uchun yashamaydi. Haligacha biz mana nima deydi, uyli joyli bo'lib, bola chaqali bo'lib ketganmiz, lekin haligacha bizani o'ylashadi-da. Yuriga dukkalab o'tiradi, shu bolamga bir narsa qilmasin deb-da. U tug'dingmi, o'zing uchun yashashni unut bo'ldi. Sen o'sha hayotingning ma'nosi paydo bo'ldi. Tug'dingmi? Hayotingning ma'nosi bor. Kim uchundir yashashingga sabab bor deganda bu. O'zi uchun yashash uchun tug'maslik kerak umuman. O'shanda faqat o'zinglar uchun yashashinglar mumkin. Sizlar hech kim bunaqa egoistlik qobiliyatinglar bo'lishi kerak-da. Tug'ib tashlab ham o'zi uchun yashash uchun jinni bo'lish kerak.